Assalomu alaykum barcha barchaga, qadrdonli homomisizlar, tanajoningizlar sog'mi? Kuzatib borayotganlaring Barakot Uz kanali. Ismim talab oldi. Do'stlar, bugungi videoroligimiz ko'rib turganlaringizdek, Namangan avtomashina bozoridan bo'ladi. Kechagidan bundan oldingi videoroligimda to'g'riroq aytgani so'ragan edim, Namangan yoki Farg'ona. Namangan, Farg'ona ochig'ini aytsam, bashta bir xilda bo'ldi. Namangan anchadan beri kelmaganim uchun Namangan bozoridan videorolik tayyorlash uchun keldim. Xolasa Cobalt, Lacetti, Gentra'lar bo'ladi. Birinchi qismga İkinci kısımda kolye avtomashinalar ko'rsatib o'tishga harakat qilaman do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rib, yoqsa like, yoqmasa dislike bilan baholab qo'yamiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysa, bundan keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaymiz do'stlar. Hammaga doimgidek yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda videorolikni boshlaymiz. Siz kam bor. Kam bor. Chiqili eskida aka, yo'lida keli. Yili pasroq. Yili yetar turibdi-dami? Yili pasroq. Yaqinlashtirib aytaylik, sotaylik aka buni, olmani ko'rsatib o'tamiz. Sotmaymiz. Setdi, mana tinig'idan so'ragan bu narsalarimiz uchun qora 2013-yil 85 ming yurgan aka. Abisovkada chiroylidan qo'yilgan. Yurgani qancha yurdi? 2014 avtomatni. Puli arzonroqdan bo'ladi bu. Yurgani qancha yurdi? Gentra so'ragan bu narsalarimiz uchun do'stlar, mana Gentrani yangilaridan kutgan bu narsalarimizga aynan 2020 Lada so'ragan bu narsalarimiz bor edi. Mana ko'ringlarchi, Lada Vesta'ni SV Cross'i. Kia Carnival so'ragan bu narsalarimiz uchun yana bitta egalaridan Kia. Namangan avtomashina bozoridan do'stlar, mana 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt'dan boshlaymiz. Qolgan avtomashinalardan qo'ldan kelgancha syomkasi bo'ladi, xudo xolasa. Rangi oppoq. Abisovkada chiroylidan qo'yilgan. Yurgani qancha yurdi aka buni? 19. Yo forum mana unda. 19. 19 ming yurgan. 190 ming bo'lsa kerak aka. Ha, 192 ming yurgan ekan. Bo'ldi. Rasul aka, jim turib turing. Xo'p, chexonlari o'sha to'rlar tashalgan, poli ko'vrigi bor. Oldi orqani ochamiz. Aka, tirikchilikdami, dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zini mingan boshlaydi-ni? Dehqonchilik. Motor qada o'yladi, shikoyatlar yo'qmi aka? Gazlari bor, ABS, konditsioner. Mana holatlari yaxshi. Motor qilingan-a? Yangi. Yangi qilib qo'yilgan. Kraskalari qanday? Qo'sh turing bola voy. Kraskalar. Kirilodami? Nariga o'n qo'shdi, shoqchilgan. Aha, mana shu qanat, eshi-eshi qanatgacha borgan. Yengil kraskasi bor, demak, ustalarga ko'rsatib, ko'rib olishaveradi. Orqada mana sandi kameralari, chiroyligidan. Yaxshi. Mashina tortayganingandek. 90 tali gaz balon, zapaskasi yo'qmi deyman buni aka? Bor, bor, bor. Zapaskasi uyda. Yerga qo'yilmagan. Diskya bilan qo'yib berishgan. Uyda turibdi. Narxi qanaqa ekan buni? 7500 kam bu. Kelishtirib beramiz aka. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda, bir savdo qilishdimi yo endi chiqib turibmizmi? 7000 gacha bermadi. 7000 ga kechaginda bermadi, sutiga yursa qo'shilsa beraveramiz. Boshqa mashinaga, barterga, variantga o'zaro imkoniyat qilamizmi aka? Dokumentlar generalni ham bo'laveradi. Bir 3000, 3500 pul bersa qolganini 5-6 oyga kelishib olaveramizmi? Qanchasini bersa qancha variantga kelishamiz? Lacetti'ni yangisi bo'lsa ham bo'lishdi. Ha, Lacetti'ga barter qilamiz, lekin variantga bera olmaymiz biz. Ha, tushunarli. Variant ham xo'p deganingizga. Varianti bor deb o'ylayapman. Bog'lanib ko'rasizlar, egalaridan Cobalt do'stlar 7000 ga berishmayapti. Barteri ham bor ekan. Telefon nomer aytib olamiz. 90-chili. 946 67 67 nomerlariga bog'lanib ko'rasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Lacetti'ydi, mana tinig'idan so'ragan bu narsalarimiz uchun qora 2013-yil 85 ming yurgan aka. 85 ming yurgani, xudo xolasa, mindel balon yangi, to'tta. Salonlarini ko'rsak, zavod holatda. Lyuks pozitsiyasi 1. Hali sistema zavodski o'ziniki. Holatlari mashinalardan ham bilsa bo'ladi, buni ko'p minilmagan, ko'p artilmaganini fleshkani qilib qo'yishibdi, sistemani 85 ming yurganini beryapti, xudo xolasa. Aka, bu tirikchilikda sizlarga? Tirikchilikda shuni. Kapotini bir ko'rsatib qo'yamiz endi, gaz qo'yilganmidi? Ha, gazi bor.
Kurusakiz abi yom motor, abi sistemi, gazları bana zapravşin aldı da. Akümülatör haletleri bana, tamam mı? Travali bulup durup da kireske. Bumperden yok. Bumperden yok, hemme yok tozda, yine belki oyda. Stoflara zavut, orkası yutelmesek emme onu imkan o kadar görsatıp hemen. Üstelik emir metan, zapas balon, çüşük emir metan, yarım metan, o sake diskede. Yaxshi. Buni puli qancha endi aka? 8.5. 8.5 kammi? Oldimish. Bermaganingiz bo'ldimi aka bozorda? Endi chiqdi bozor. Endi chiqdi. 8 pastda ketarmi qiziqqaniga aka? Bermaysiz 8 pastida. Dokument indiranlik ketadi. Boshqa mashinaga bartiri bormi aka? Bir 5000 puli bo'lsa, qolganini oyma-oy zo'laman desa bermaymiz. Naqd pul bo'ladi. Faqat naqd pul aka. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar. Lasetti'nin parasından, halatı yaksıdan sonra gelen dostlarımız. Telefon ne oluyor? 90'lı. 90'lı? 741. Hı hı. 95 nondur. 741, 95 nondur. Bazar izi verirsen herkese. Selamet olun. Hakem, Ali bu gemi ilan birimiz mi? Sizden mi bu? Sizden mi hakem ya? Hoş buyum bunu ya? Aşkım burada. Hop buladı. Yılın etçiydi yürgeni kanakı? 14-15, Brüzgü'nden mi yürgen? 14-15, Brüzgü'nden mi yürgen? Balon holatlari yaxshi, Nexa yumshoq balonlar qo'yilgan, saka diskka. Bu mashina pozitsiya bo'yicha 2 mexanika lyukli bo'ladi bu. Lyuk salon, mana bu yozuvda paroizashga yopishtirilgan, biz iqlimimizga juda ham mos keladigan chexoli bor zavoddan qo'yilgan. Bar, avto sistema, richag qo'yilgan. Mers rul lipistkalari bilan birga cruise control. Barcha kinopkalari shu o'zini uzun zavod rulida ham bo'ladigan kinopkalari ruli tushib chiqadi. Hop, yaxshi. Bu pozitsiya bo'yicha 2 lyukli bo'ladi, aka? 2 lyukligidan. Dokumentlari qanday bo'ladi, aka? Dokument oformlanadi faqat. Faqat oformlanadi bo'ladi. Men to'rta. Kitoravion motor, avia sistemasi bor. Kondisionerlarni ko'rdik, gaz qo'yilmagan. Mashina Toshkent nomerda ekan. Yaxshi. Qorasidan mana, mana bu bir so'raganlar ham bor edi. Ko'ringlar-chi. Ma'qul kelib qoladi. Kinopkasi ishlamas ekan. Orqani kinopkasi ishlamas ekan aka, kalit ochilar ekan. Mayli, zapaskasi bor. Endi zapaskasi tushmagan. Kraskalari qanday buni? Kraska kapot kiriladi. Old kapot. Chopir tomon kiriladi. Ikkita kapot, kapot. Ha, ikki kirimli kapotda. Puli qancha? Puli 11.5 ming. Kam bo. Kelishtiramiz aka. Hozir. Barter bo'ladimi? Bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Bermaganingiz bo'lgan bo'lsa aytib qo'ying aka, so'ragani bor, qo'yib yuboramiz buni. 11 mingga beramiz, bo'ladi. 11 mingga bo'laydigani, unisi bunisi yo'q. Dokumentini aytdik, barteri bor. Endi oformlanib bo'lgandan keyin o'z-o'zidan variant chiqmaydi. Savdolashib ko'rasizlar. Akam nomerlari o'sha bitta Lacetti bilan, mana bu ko'rsatdim. Bozoringizni bersang aka, salomat bo'ling. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, mana Gentrani yangilaridan kutgan obunachilarimizga aynan 2020-yilda ishlab chiqarilgani 7000 km yurib turganiga oq-oq pozitsiyasi bir bo'ladi buni. Mana holatlari yaxshi. Salonda o'zgarish qilinganmi aka? Zavod holatda, zavod holatda turibdi. Chexol bo'li hamma narsasi o'ziniki. Gaz bazan qo'yilmadimi menga? Yo'q, yo'q, benzin. Gaz bazi yo'q. Salondan qanday chiqqan bo'lsa shundayligicha turibdi. Shunday ham bir oldini ochib ko'rsatib o'tamiz. Mana 1.5 motor, tiniq chiroyli, ABS bor, konditsioner, gaz akkumulyator. Hop. Oldini olib qo'yaylik. Kraskalari toza bo'lishi kerak, xudo xolasi. Mana to'rtta kalpi. Zapaskaga tushmagan, balon kirishdan ham kirar, o'zini o'rnida. Kraskalari chiziq bizig'i yo'q aka. Toza. Toza. Narxi qancha edi? 10.5 ming narx aytamiz. 10.5 ming? 11.5 ming. 11.5 ming. Kam bo. Ha, bor. Kelishtirib beramiz, aka. Ha, bagina sinalar ham boradan ekan-a, o'sha elegant bo'ladi-ku, birga elegant.
Bermeyiniz buldu Mekke pazarda. Sonra işte qancaga? 1600 so'rashdi. 1600 so'rashdi, bermadingiz. Bu tirikchilikmi sizga dehqonchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilikda 16 dan ustiga yursa gaplashamiz. 5,5 ming puli bor odamga qolgan oymoyi ketaveradi Mekke. Kelishamiz. Kelishamiz. Boshqa mashinaga bartara bor. Bor. Dokument yenilanni bo'ladi. Bo'ladi. Dokumentlardan. Bo'ladi. Muammosi yo'q, yenilanni oformib bo'laveradi. Yangi so'raganlar qiziqib ko'rasiz, aka. Telefon nomerini aytib olsang. 93-lik 925 4222. 925 4222 bozoringizni bersan aka, salomat bo'ling. Qiziqib ko'rasizlar do'stlar, yangi so'raganlar bor edi. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-14 avtomat puli arzonroqdan bo'ladi bu. Yurgani qancha yurdi aka buni? Aka, sizlardanmi bu? Probegi. 113 ming yurgan. 113 ming probeg. Gazlari 4-inchi pakalini. ABS sistemi bor. Gazlari. Aytdik. Berkin akkumulyator 4-ta yumshoq baloni bor. Holatlari yaxshi. Nama deganidan ekan. Yevro avtomat aytib o'tganimizdek. Luks salon. Orqani ochib o'tkazamiz. O'zi ochiq ekan. Ruli tushib chiqadi. Uzoqlashib yaqinlashadi. Tushunarli. Avtomat korobka. Bitta luk yo'q xolos. Gaz demulyatori pulti bor ekan mashinani, ejigar adashmasam. Kraska, petno, riftovkalari qanday aka? Top toza, optrastofarana qo'yilgan gazi temir mana, temirligini ko'rgani. Ochib qo'yishibdi. Zapas balon, holati ideal balon kirish damkirat, shumkana qilingan. Shumka polni istib olgan ekan-a? Endilarni bo'ladi, chiroyli nomeri bilan. Hop, kamerani ham rosa joylashgan ekan mana. Narx qancha ekan buni? Narx 8800 kami bor. 88 kami bor aka. Bermaganlar ham bo'ldi bozorda aka, savdo qilishdimi? Qancha qilishdi? 8100 qilib turibdi hozir. 8100 ga bermay turibmiz, usti yursa gaplashamiz. Ha, ozgina qo'shaysiz berib olamiz. Yarim puli naqd bo'lib qolgani oymoyiga bo'lsa-chi aka? Yo'q, bizga bank beraveradi. Bank qilib beraveramiz. Yetmay qolsa bir 2000 yetmay qolsa bir oyga murosa qilamizmi aka? Ha, pulini yig'ib olgancha. Imkoniyat qindan. Boshqa mashinaga bartara bor. Bartir bo'ladi, 81 ga berishmayapti do'stlar. Bog'lanib ko'rasizlar, xudo xolasa avtomatda puli arzonidan. Telefon nomer. 93-lik. 203. 203-36-36 telefon raqamlariga bog'lanasizlar do'stlar, xudo xolasa. Bozorlar bersa aka, salomat bo'linglar. Gentrani 2015-yil ishlab chiqarilgani. Do'stlar, bir ko'raylik-chi, stalnoy rangda shu avtomashina. Aka, tirikchilikmi, dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik o'zi mingan mashinasi, yurgani qancha yurdi? Zavod balon. 200 mingdan oshiq yurgani. Demak, hozir kaltuz do'sti, aniqlik kiritib qo'yamiz. Luks salon pozitsiya bo'yicha. Ikkinchi pozitsiya psixologiniki, poli ko'vrigi bor, kaltuzida ekan. 231 ming. Aniq yurgani mana, sizlar uchun ham ko'rindi degan umiddaman. Xo'p, musiqani pasaytirish esimdan chiqib qolibdi-yu, hechdan ko'ra kech. Abi sistema zavod bari bor avtomashinada. Gazlari qo'yilgan, oldini orqasini ochamiz. Davom etamiz obzorda. Motor hadovlari qanday aka, yaxshimi? Yo'q, rasvod qilmaydi motorlari. Abi sistema zapravochniy oldida, gaz ikkinchi pakalini aka. Konditsionerlari bor, konditsionerlari ishlaydi aka. Akkumulyator holatlari yaxshi. Kraska, petno, riftovkalari qanday? Petnolari bor mana shu. Kirilovda? Yo, kirildi yo'q mana shu. Shu chizig'iga petno sep turgan. Eshiklar. Ikkita petno bo'ladi. Ikkita eshikda dedan petno bor. Tushunarli. Oldi orqasi butun deyaptilar. Zavod fara egalaridan dehqonchilik. Ustali temir metan. Ana olmachalar bor ekan, lekin zapaska yo'q ekan. Mana kirishdan kirat o'rnida. Aka, zapaska uydami, beramizmi? Beramiz, a? Tushunarli. Pulni qancha aytyapsiz akam buni? 83 kam bor. Kelishtirib beramiz, aka. Bermaganingiz bo'ldim bozorda savdo qilishdim. Endi keldim. Mahallada u bukimni naqd ko'rmadi. Yo'q. 7,5 atrofida ketadimi naqdga aka? Tevaroqda. 50% puli naqd bo'lib qolgani oyma-oy bo'lib berishga bo'lsa-chi aka? Kelishaveramiz. Dokumentlarni generalni qilib beramizmi? Generalni o'zim generalni beraman, qilib beraman. Generalni qilib beraverasiz. Boshqa mashinaga bartera bormi? Ko'ramiz, gaplashamiz. Gaplashamiz, kelishib bo'lsa, mashina ma'qul kelib bo'lsa, imkoniyati bor deyaptilar. Xudo xolasa ma'lumot to'liq bo'ldi do'stlar. Telefon nomerini aytib olsangiz aka. 93-lik. 173. 173 57 44. 173 57 44. Bozoringizni bersang aka, salomat bo'ling.
Kobil sorunca bu nesillerimiz için 2015 yıl işlep çıkarılgen. Euro ha ki bu? Avtomat mı mekanike mi? Mekanike. Mekanike. Koşken nömeri şimdi sette bir uğradı mı? Ha bir tane. Yenilenliğe oldu sattı böyle uğradı. Yürgeni kaç yürüdü? 168 bin joyride balonda halatı yakışı. Salonlarını görsete otursak euro var ya. Düş oldu aynı iki nöpke. Orkası mekanike buladı. 168 bin bas otken mesafesi. Pultu var. Heciger. Çikolları takılgen. Körükle taşınlayan bari var. Ali sistemi zavet sıyozun iki. Orkan otken iki nöpke koyulgen. Büyüm. Koyun iş yeri koyulgen derse. Peki motor hadavoyda şikayetimiz yok mu? Yok hadavoyla zor hamasın. Zor ha? Standart nitormuz, kendi saniyede bu gazları ikinci pekeliğine. Akümülatörü ki oradan şart mesela? Yok yok. Güzel de akümülatörü yakışı. Burası da ülanı çizici. Nitoru ağa kendi, şunun için bir soru attım. Orkasını aç bir asla ki. Kinopya'da açılma bir tadı açmasın. Burkya'da burk var mı abi? Yok yok yok. 98 ediyor. Açılma açı böyle yapıyor. Ne oldu açıldı yani? Şunlar ne yani? Zap, demir, metan. Bor, anaka zapas kere. Zapas kereleri bor, eke. Cici açış kıyır o eke. Ancak çünkü o bültenem kıyır eke. Şunlar ne? Kiraske petne oları kanak eke mi? Her gün 10 tomo eşiyle petnosu var. Bu tamamda ya şapır tamam, şapır deşide. Bu 10 tamam eşiğinde kiraskesi var, koyancıları da azdı. Kiraskesiniz petno var o zaman. Petnosu var, pülü ne çıkı? 8 bin. 8 bin kem var ha? Kem var, ütüveremiz. Vermeyeniz buldu mu? Siz sonra yalla bu oldu, üyde. Üyde hop, mahallede. Bu yan nakta, siz koşu olamam diye. Körüyken bu sanki koşu olamıştı. 72'ye vermedim nakta. Üstü yürüse yapmışlar. Ya vermeyeniz, hiç tarafından telefon yoksa gelişip alışımız mümkün mü? Ya 72'ye. Üstü yürüse vermemiz. Dokümetlerini ettiği başka maşinaki barkları buladı. Geliş konsak neksi üçge barkları bu. Pülü yetmiyor koyan adam yeti. Yaplaşalım. Yaplaşalımızı ünlüsüyen buladı. Savda ulaş köresiyle dostlar Ege'lerden kengi köbüt buldu. Telefon numarı. 99 değil. 99 değil. 646. Aha. 71-73. 646-71-73. Basarası versen ki selamet bunu. Ya karnival sorunca abunatçılarımız için yine bitti Ege'lerden kiye dostlar. Uşa numarı şahsta namı deyken nahalesi, halatı malumatlar net gizemiz balon halatı orta halatı yürgeni kaç yürüdüyken bunu? 256 bini 256 bini salon polisi lüks sidinelerde problemleri hem oşa full komplekt etse buladım endim de kısa açılık edeyim yandan belki bu puttan açı bir niçin yani körüp körsatıp beğeni hani Koşun ne salon buladı şey kiyanı fullı. Klimit kontrolleri bu. Mali torunu gördük avtomat karobka. Rulda ya men çamça kinopkaları var eken yani. Tabloları terip qo'yishibdi, qoraytirib chiroyli qilib. Pedalni olib kelib uzoqlashtiradigan kinopkalari. Hop, oldini ochsak. Yaxshi, nuki bor nimani o'ziga panorama bo'lmasa ham reylinglari. Aka bu o'zingiz qancha mindingiz endi bu mashinani? 7-8 oy mindingiz. 2 torligidan ha bu? 2 tor avion motor. Nimada dizelda bu? Dizel. Dizel o'zingiz ham trarkada yuribsiz 6 kunda. Propan metani yo'q. Belki o'r akkumulyator holati yaxshi. Rasxod qana bo'lyapti aka ma'lumot o'rnida. 10 ta rasxod qiladi shahar ichiga. Danliga chiqsa sal qisqaradi, hoziroq bo'ladi. 8'te daha sonra rasot buladı demek. Sidinaları birbirine karaydı. Orkasıyım. Şöyle limited diken komplektasiyken. Değil mi? Onun ne? Elektra paket. Hala dostlar. Birbirine karaydı sidinalar. Dokümentlerde muamması yok. Motor hadi o. Yaşı mıydı? Beni kısana. Bakalası. Dedem ne oldu dedi? Motor hadi o zor. Kısana yok. Pülü kançayken bunu yönde. Şimdi 10 binden az günü ötü veriyorum. 10 bin kember diyebiliriz. Pazar kaçta kımda eke bir? Her doğru. Hala yok. Hala bir yapış sodası bu mu? Bir gün çıktık. Bir gün om çıktık. Kilişemiz indi. Doğru olası. Bu yarım pülü nakt adam ya nasıl yiyeyim ki? Yok, nakt. Fakat nakt.
Dokumentni generalniga berib o'ramiz, ha? Dokumentni generalni bo'ladi. Boshqa mashinaga barq berdi? Bor. Qana mashinadan kelsin? Cobalt mod. Yengiroq mashinaga barq qilamiz, sudan pul olamiz imkon qadar. Bog'larni ko'rasizlar, egalaridan kiga karnival do'stlar, telefon nomerini aytib olsak. 95lik. 95lik. 016. Aha. 0107. 016 0107. Bozoringizga bersin aka. Salomat bo'linglar. Xo'p, eson bo'ling. Ko'rasizlar do'stlar, Norindan ham bitta chiqaruvdi egalaridan, mana Namangandan ham bitta egalaridan. Lada so'ragan obunachilarimiz bor edi. Mana ko'ringlarchi, Lada Vestani SV Cross'i 2020-yilda ishlab chiqarilgan. O'sha fullida endi bu variator korobka shunaqami? Mana holatlari yaxshi. Ushlab ko'raysizmi, loy. Ha, mexanikam bu. Ha, mexanikasi ekan demak. Oldingi pozitsiya. Karbon salon lüks bo'ladi oldingi hamma knopkada. ABS, ABGRF bor, cruise control mavjud. Airbaglari bor ekan avtomashinada ikkita. 24000 probeg, ABGRF sinasi bor. Mana Barzavod tomonidan qo'yilgan climate control bor avtomashinada. Hop, oldini ochsak, ochib oldik. Bu aka o'zlaring mingan mashinami yo tirichilikdami? O'zlaring mashinalaring, do'stim o'tib olaman shu yerdan, ha? Mashinani mana. Nima joyida mo'ykalari bo'lyapti. 1.8 litr obyomli motori, kondisionerlari bor, skrupkalarini ko'rdik. Gaz qo'yilmaganmi aka bunga? Delkor akimlar aytdi. Rasod qanaqa aka bular? 7 rasod qiladi shahar ichiga. Shahardan chiqsa yana ham ozroq, demak, benzinda minsa ham bo'lar ekan bu mashinani. 1.8 obyom. Lada. Orqalari, namkiratlari ishladi mana. Shtorkasi bor. Bu yerda jihozlar bo'lishi kerak edi. Hech narsasi yo'q ekan. Buni tayda bo'ladi, zapas baloni. Kattagina bagajnik. Aka, kraska petnolar qanaqa? Toza mashina. Narxini qancha aytdik endi? Narxi 14000 so'rayapti. 14000 dollar kami bor. Kelishtirib beramiz. Bermaganlar ham bo'ldimi aka? 12000ga berganmiz. 12000ga bermadik, usti yursa gaplashamiz. Yarim pulni naqd odamga variantga ham ketadimi bu? Yarimdan oshiq. Yarimdan oshiq. Ichi bir 7-8000 bo'lish kerak ekanda. Boshqa mashinaga barterga? Naqd ketadimi? Dokumentni generalni qilib beramizmi aka? Generalni qilib beramiz. Mashina qayerdiki aka? Qo'qonda mashinasi. Do'stlar, qiziq ko'rasizlar Vestani egalaridan. Telefon nomer 90. 90lik 306 3902. Bozoringizni bersin aka, salomat bo'ling. Gentrani do'stlar 2017-yilda ishlab chiqarilgani. Bu 3 avtomatmi aka? 3 avtomat. Balon holatlari tuzi, o'rta holatda. Bu o'zingiz mingan mashinami yo tirichilikdami? O'zingiz mingan mashina, salon lüks, mana bu yerga podsvetkalar ham qo'yib qo'yishdi. Chexollari. Chi battiki emas u aka chexollari? Bari bor, avtomat korobka, sistema, tablo yangicha, midiyar pult. Ruli tushib chiqadi, gazi 4-chi pakalini. Lekin chexoli juda ham chiroyli do'stlar, u qaranglar, salon rangiga moslab o'xshatib berishibdi. 2017-ga 17-yil birkasini ham ko'rsatib o'tib ketamiz shu joyida. Petna bizga, bilmadim. Yurgani qancha edi aka? Yurganini qancha? 53000. 53000 kilometr yuribdi. 1.5 motor, gazlari mana. 4-chi pakalini. Endi yo'qda berganda. ABS. Kondisioner, zapravochniy oldida, yerjor akkumulyator. Hop. Kraskalarni qayerdadi aka? Kraska yo'q, mana shu yerda petnosi bor-da. Petno bor diskan. Demak, ko'rsatib olinadi u narsani. Ko'rsatib, tekshirtirib pul sanolasizlar. Ustali temir metan, zapas baloni tushmagan, balon kulish, damkirat o'rnida. Yaxshi. Aka, buni sir bo'lmasa qancha mindingiz? 2 yil oldin minilgan. Ha, 2 yil oldin minilgan. Demak, ko'proq turganda bu mashina. Ha, ha, 2 yil oldin olganman. Olgansiz. Puli qancha bu? 12000. 12000cha qimmatda aka. 19000 ham shuni aytishyapti. Yo'lida aytaylik, sotaylik aka, sotadigan qilib. Sotaman. Qancha bor degan? Qanchaga bermadingiz aka bozorda? 11000ga berdim. 11000ga bermadingiz, usti yursa gaplashamiz, ha? Yarim pulni naqd bo'lib qolgani oyma-oy bo'lib berishga bo'lsa? Yo'q, unga bermadim.
Naqdga. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Faqat pul bilan gaplasharkanmiz. Dokumenti generalniy bo'laveradi, xudo xolasa. Dokumentlarda muammosi yo'q. Egalaridan 11 mingga berishmayapti. Telefon nomer. 99. 69 ni? Aha. 69 mana 90 ming bosib o'tgan masofasi, hop, rulini qulplab qo'ydim. Xudo xolasa, pozitsiya bo'yicha 3-chi pozitsiya bo'lgan ekan. Mana ruli, nimasi ruli tushib chiqadi, chexollari taqilgan, ko'rigi bor. Oldin orqani ochgani, yana o'pkalari joyida. Luki nimali ekan o'zi? Kinopishni ekan-a? Kinopchaning luklari bor. Bu tirikchilikdan o'z mingan mashinam aka. O'zi mingan mashinangiz, ABS sistema. O'sha 12-larda 3-chi pozitsiyada chiqqan xolos, kondisionerlari bor, ko'rding mana. Gazi 2-chi pokoleniya, zapravochniy oldida. Motorda shikoyatlarimiz yo'qmi aka? Motorda. Ovozlari boshqasi yo'q. Hadoylar? Hadoy zo'r. Hadoy zo'r. Sir bo'lmasa qancha mingdingiz aka bu mashinani? 1 yildan oshiqroq mindilar ekan. Ana medani sikochagan uni. Tapas balon, balon gulish, damkirat bor. $200 atrofida chiqimi bor ekan. Kraskalari qanday ekan buni? Kraskalari toza. Hamma benzinda yuraveraman deyapti. Pulini qancha aytdi? 8200 aytdi. 8200 kam bu. Bora. Chiqili eskida aka, yo'lida eskili. Yili pasroq. 3.5 turibdi-ku. Yili pasroq bizniki. Yaqinlashtirib aytaylik, sotaylik aka, buni olmani ko'rsatib o'tamiz. Sot bermaylik. Qancha qilishdi aka? 7.5 qilishdi oldi. 7.5 ga bermadik. Yo'q, bermadik. Ustiga yursak gaplashamiz. Gaplashamiz. Yarim puli naqd bo'lib qolgani oy-moy bo'lib berishga. Naqdga bo'lsa gaplashamiz. Naqdga bo'lsa, boshqa mashinaga bardera bormi? Damas 2021 bo'lsa, 20 bo'lsa olmaysan. 2021 yildagi Damaslarga bartiri bo'ldi. Dokumentni generalni qilib beraveramizmi? Dokumentlarda muammosi yo'q. O'zingizni olmaysizlar, generalni bo'laveradi. Bog'lanib ko'rasizlar do'stlar, narxini tikayotibdilar. 2012 ga yurgani oz ekan, anchamchi ishlar qilib bergan ekan. Sakadiska, Luk. Medani nima ekan, sikoch ekan. Nima qilib beraveramizmi aka uni? Mabodo kelishib qolsa, yo'q, qo'yib olish o'radimi o'zlar? Qo'yib olishadi. O'zlar qo'yib olishursin. Telefon nomerini aytib olsak. 93. Xo'p. 490-0050 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Shu avtomashinani sotib olish istagida bo'lgan do'stlarimiz. Aka bozoringiz bersin. Xo'p, salomat bo'ling.